Yurtdoshlar, mana haftaning birinchi kuni Toshkentdan Astanaga qarab avtobuslarimiz ketyapti. Dushanba kunlikda aka ukalar, opa singillar, tanlovda adashib qolmanglar. Telefon nomerlarimizni ekranga qo'yib qo'yamiz. Murojaat uchun telefon qilaverasizlar, aziz yurtdoshlar. Toshkent Astana, Astana Toshkent. Aka ukalar, opa singillar, xudo o'zi bilan таможня qoplamaga qarab ketyapmiz. Aziz yurtdoshlar, layk bosinglar, подписка qilinglar, kanalimizga obuna bo'linglar. Prямой reyslarimiz Toshkentdan Astanaga, Astanadan Toshkentga. Aziz yurtdoshlar, чёткий avtobuslarimiz. Konditsioner, зарядчик, Wi-Fi bor. Aziz yurtdoshlar. Xudo xohlasa bir 20 minut, 25 minut таможня bo'lamiz. Таможня ga boraman, bir обзор ni qilib beramiz.